Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, YouTube ixlosmandlari, avto olamga qiziquvchi hurmatli hamyurtlar, hamshaharlar, qishloqdoshlar. Avto olamidir. Mana Avto olamidir. Mana u biladi. Avtobusmi, avtolonmi? Avtobus Kattaqo'rg'onmi? Avtobus mana. Kattaqo'rg'on. Xullas, mana shu Damasimiz Kattaqo'rg'on bo'yicha номер один desak adashmaymiz a. Родной краска da. Краска si родной. Chaqa tangachalik краска si yo'q. Yili 2021-yil. Yili 2021-yil, 50 nechi kilometr bo'ldi? 50 ming kilometr yurgan salonchalari. Чехол lar yangi, идеальный holatda. Полик чехол qilingan. Rezin полик tashalgan. Bularda ham чехол chalari bor, magnitofonchalar bor. Bu yoqlari ham полик чехол lar hammasi чёткий, идеальный sharoitda turibdi, sharoiti yaxshi. Bir joyi tirnalmagan, bir joyiga краска sepilmagan. Balonlar yangi holatda, yilt yangi qo'yilgan. Почти yurmagan desa ham bo'ladi. Nasib bo'lsa, yaxshi xaridor bo'lsa naqdga faqat. Barterga ham barter variant degan narsalar bormi yo'qmi usta aka? Variant barter. Faqat naqdgami? Bankchi. Faqat naqdga. Narxi nechi pul endi buni? 6. 6000 ko'kiga, dollariga kami bor. Yana kelishadigan joyi bor. Agar mana shu kanalni ko'rib, mana shu kanaldan keldim desa, yana kelishtiraverasiz. Telefon nomerini ayting. 99. 99lik 215. 215 54. 54 35. 35. Mana balonlar hammasi idealniy holatda, запаска largacha yangi. Hammasi yilt. Qo'shimcha o'zi idealniy holatda turibdi. Oladiganlar bo'lsa 99lik 215 15. 54. 54 35 raqamiga telefon qilasizlar. Bemalol 6000 dollar deyapti. Yana kelishadigan joyi bor. Mana shu kanaldan chiqdim desangiz, bu kelishgan joyidan ham yana o'tib beradigan joyi bor. Shuning bilan telefonlaringizni kutib qolamiz. Xudo xohlasa. Срочно sotiladi lekin. Olganlar armonda, olmaganlar darmonda qolmasin yana. Tezroq qo'ng'iroq qilishni boshlangizlar, iltimos.